Assalomu alaykum do'stlar, hamma yaxshimi? Charchamay yuribsizlarmi? Bugun sizlarga anchadan beri sizlarga aytib yurgan videorolikni sizlarga taqdim etmoqchiman. Shtobe videorolik jigarlar, aytib o'tganimdek sizlarga kuniga har kuni 4000 rubl, 5000 rubl yoki bo'lmasa 3000 rubl короче pul topsak bo'ladi do'stlar. Buni iloji bor, lekin do'stlar shoshilmangizlar. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilingizlar oldin. Agar o'tkazib ko'rdingizmi, meni bironta gapimni daji qoldirib ketsalaringiz, keyin albatta kommentariyada savol ko'payadi jigarlar. O'shaning uchun o'tkazmasdan tomosha qilishni maslahat bergan bo'lardim. Men hamma gapni aytishga harakat qilaman iloji boricha. Shunga qarab keyin do'stlar harakat qilasizlar o'zlaringiz. Endi do'stlar nima? Masalan, men hozir ma'lumot beradigan bo'lsam, biz pulni do'stlar birorta sayt yoki bo'lmasa biror joyda ishlamaymiz do'stlar. Eng ishonchli joyda ishlaymiz, ya'ni FaucetPay kashlogida ishlaymiz do'stlar. FaucetPay kashlogini bilasizlar. Men o'zim FaucetPay kashlogini anchadan beri ishlataman. Ko'pchilik shuni ham ishlatadi do'stlar, bilganimda do'stlar. Kimda yo'q bo'lsa o'sha FaucetPay kashlogini ochamiz. Ro'yxatdan o'tib o'sha kashlogni ishlatishni boshlaymiz va o'sha kashlogni o'zida pul ishlaymiz do'stlar. Hech qanaqa sayt yoki bo'lmasa bir ishonchsiz joylarda emas do'stlar. Ishonchli joyda pul ishlaymiz. Pul ishlash qanday bo'ladi do'stlar? Birinchi navbatda qiladigan ishimiz albatta bir amallab shu nima qilib bo'lsa ham saytlardan pul ishlaymizmi, boshqa qilamizmi, shu nima qilib bo'lsa ham shu FaucetPay kashlogiga pulni yig'ib olishimiz kerak do'stlar. Videomda mana shu videorolikda tayyor bo'lishiga, cho'zilib ketishiga sababchi ham mana shu do'stlar. Men shu FaucetPay kashlogiga ozgina pul yig'dim, hozircha kamroq bo'lsa ham yig'dim do'stlar. Shtobi sizlarga tezroq video chiqarish uchun. To'g'ri, men hozir sizlarga 5000 rubl, 4000 rubl ishlab ko'rsatmasligim mumkin, lekin iloji boricha harakat qilaman. Shu balansimga qarab 1000 rublmi, 2000 rublmi iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qilib sizlarga ishlab ko'rsataman do'stlar. Xo'p, endi aytganim sababi, shtobe biz FaucetPay kashlogiga bir amallab pulni depozit qilamiz. Undan keyin esa do'stlar hamma pullarni bitta kriptovalyutaga aylantiramiz, ya'ni Bitcoinga aylantiramiz do'stlar. O'sha hamma pullarimizni Bitcoinga aylantirsak, bizning balansimizda Bitcoin satoshilari bo'lsa, qancha ko'p Bitcoin bo'lsa bizning balansimizda, bizda har kuni pul ishlash imkoniyatimiz shuncha ko'p bo'ladi do'stlar. Shularga ahamiyat beramiz. Balansingizda kammi, demak siz kam ishlaysiz. Balansingizda ko'pmi, demak sizda ko'proq ishlash imkoniyati bo'ladi do'stlar. O'shalarni hisobga olish kerak. Hozir men telefonimda ekranni videoga olib turib, iloji boricha o'zim o'ynab, ishlab ko'rsataman do'stlar. Shunga qarab, kimga qiziq bo'lsa, kim harakat qilmoqchi bo'lsa, harakat qilsin do'stlar. Bu majburiy emas do'stlar. Men prosta tak o'zim qilayotgan ishni sizlarga tavsiya qilyapman, ya'ni videorolik chiqaryapman. Shtobi kimgadir foydasi tegishi mumkin degan niyatda do'stlar. Boshqa niyat yo'q do'stlar. Men mana bu prosmotr, like, payk unaqa narsalardan pul ishlamayman do'stlar. Normalni tushungich odam o'zi tushunadi. Videoni ko'ryapsizmi, reklama ketmayaptimi hech qanaqa? Demak, men hech qanaqa pul ishlaganim yo'q. Boshqalar ham shunday. Reklama ketyaptimi, demak kanal monetizatsiyaga ulangan bo'ladi, prosmotrdan pul ishlayotgan bo'ladi. Men monetizatsiyaga ulasam bo'ladi, lekin ulamayman men, chunki monetizatsiyaga ulaganim bilan menda prosmotr kam, uncha ko'p emas. Birinchidan, ikkinchidan prosmotrga juda ham kam pul beradi do'stlar. Juda ham kam pul beradi. U daji kopeyka bo'lmaydi jigarlar. O'shaning uchun menga mana shu internetda ishlayotgan pullarimni o'zi yetadi. Prosta tak men sizlarga shu ozgina bo'lsa ham foydam tegsin degan niyatda videorolik qilyapman do'stlar. Kimgadir foydasi tegishi mumkin degan niyatda albatta. Shuning uchun do'stlar shoshilmaymiz fikr bildirishga va o'ylab ko'rib gazni bosamiz. Bunday qarangizlar, sizga to'g'ri keladimi yo'qmi? To'g'ri kelmaydimi? Demak, lutchi boshqa ish qilaveringizlar. O'zingizni ishingizni qilavering. Agar sizga ozgina ma'qulmi, qo'lingizdan kelyaptimi, gazni bosish kerak. To'xtash kerak emas. Bitta ish bilan to'xtab qolmash kerak odam. Hamma ishni ko'raverish kerak. Harakat qilish kerak. O'xshayaptimi, dalcha harakat qilish kerak. O'xshamayaptimi, yig'ishtirib boshqa ishni ko'rish kerak jigarlar. U daraxt bir yerda ko'karadi, tuda-suda. Unday gaplar bilan do'stlar ish bitmaydi do'stlar. Hammaga ham daraxt bir yerda ko'karavermaydi do'stlar. U hammaga ham emas u gap do'stlar. Ayrimlar bor, bitta joyda ko'karmasa, boshqa joyda ko'karadi. O'shaning uchun do'stlar harakat qilish kerak. Men esa videorolikni boshladim. Sizlardan paddashga faqat munushi do'stlar, bizga munushi kerak. Shu yarimta bo'lsa ham, shu yarimining yarimtasi bo'lsa ham bosib ketsalaringiz tamom. Bizga paddashga bo'lib turadi, motivatsiya bo'lib turadi va bizlar sizlarga iloji boricha shu qo'ldan kelgancha yaxshi videoroliklar chiqarib turamiz do'stlar. Hammaga omad. Men esa videorolikni boshladim. Va jigarlar, mana ekranda mana shu ushlab turgan narsam FaucetPay kashlogi bo'ladi. Bu kashlogni silkasini men kimga kerak bo'lsa albatta qoldiraman videoni ostida. Kimga kerak bo'lsa albatta jigarlar.
Falsify kошелёgiga kirib olamiz. Hozir men kiraman Falsify kошелёgiga. Так что Falsify kошелёgiga kirdik. E'tibor beringizlar, meni balansimda hozir $784 pul bor. U hammasi Bitcoin emas do'stlar. E'tibor beringizlar, Bitcoinda 458 mingta satoshi bor. Xo'p, Ethereum bor ozgina, Doge bor, Litecoin bor ozgina. Короче, hammasidan kam-kamdan bor do'stlar. Shularning hammasi yig'ilib shuncha pul bo'lgan balansimda. Endi balansimdagi pul shu bo'lgandan keyin e'tibor beringizlar, mana bu yerda Bitcoinda menda 458 ming satoshi bor. Agar bunda hozir menda 458 ming emas, ko'proq bo'lganda men sizlarga ko'proq pul ishlab ko'rsatardim. Atak hozir 458 mingta satoshi bo'lgani uchun men sizlarga kamroq bo'lsa ham pul ishlab ko'rsataman. E'tibor berib turingizlar, meni balansimda $784 ga teng bo'lgan pul bor. Endi men так что mana bu Play Now degan joyga kiraman. Bu Play Now degan joy do'stlar, o'yini bor, o'zini Dice o'xshagan o'yini bor. E'tibor beringizlar, bu yerda Dogecoin'da turibdi. Ustiga bosamiz va Bitcoin'ga o'tkazamiz. Mana Bitcoin'da bosamiz. Bitcoin'ga o'tkazildi. Xo'p, endi Bitcoin'da o'ynaymiz o'yinni do'stlar. Tak, hozir men qanchadan tiksam? Balansimga qarab kamroqdan tikib o'ynashni boshlashim kerak do'stlar. Sizlarga ham balansga qarab o'ynashni maslahat bergan bo'lardim. Masalan, 256, davay 256 dan boshlaymiz. 256 satoshidan boshlaymiz. Bittadan minus, ikkita, короче, ikkita, uchta minus bo'lishini kutishimiz kerak yoki bo'lmasa yaxshi yutishga beraversa, kattaroq tikib, ko'proq summani tezroq ishlab olsak ham bo'ladi do'stlar. Sharoitga qarab o'ynash kerak. O'yinda minus ko'p bo'lyaptimi? Demak, minus 3-4 ta minus bo'lgandan keyin uje kattaroq tikib o'ynashni boshlash kerak jigarlar. Bo'lmasa minus ko'payib ketishi mumkin. Так что do'stlar, mana hozircha biz qancha ishladik? Где-то kamroq bo'lsa ham ishladik hozircha. Minus ko'p bo'lyapti, e'tibor bergan bo'lsalaringiz jigarlar, minus ham ko'p bo'lyapti. Так что mana ko'ryapsizlarmi? Bizda nimamiz? Короче, ko'payib ketyapti-da. O'shaning uchun iloji boricha kamroqdan tikib o'ynash kerak, чтобы qizil ko'p bo'laversa. Agar qizil bilan yashil tez kelaversa yashil, ko'proq tikib, tezroq pul ishlab olish kerak va chiqib ketish kerak saytdan do'stlar. Hozir bizda 458 edi, hozir 463 bo'ldi jigarlar. Mayli, ozgina o'ynaymiz, yana shoshilmaymiz. 64 ga chiqdi, e'tibor bergan bo'lsangiz, 65 mingga chiqdi daji mana. Hozir biz bu yerda 7000 satoshi ishlayapmiz-da do'stlar, 7000 satoshi. Agar bitta Bitcoin narxi $100,000 ga teng bo'lganda 7000 satoshimiz hozir $7 ga teng bo'lgan bo'lar edi. Lekin hozir $100,000 emas, $100,000 dan kamroq, $87,000 mi? 88-87 $da hozir bitta Bitcoin narxi. O'shaning uchun biz hozircha $7 ishlamadik. Где-то $5 mi qancha ham ishladik-da. Tak. Ko'ramiz hozir. Yana bitta ishlaylik, kamroq ishlaylik do'stlar. Chunki men sizlarga 1000 rubl, 2000 rubl ishlab ko'rsataman dedim-ku, o'shanga harakat qilishim kerak, shunday sizlarga hech bo'lmasa ozgina bo'lsa ham ishlab ko'rsatishim kerak. Mana hozir 66 ming uji. Так что bizda tak mana 67 ming uji. Biz qancha ishladik? 9000 satoshi ishladik-ku uji do'stlar. Oradan hech qancha vaqt o'tgan yo'q. 4 minut bo'libdi. 4 minutda biz 7000. Mana e'tibor beringizlar, balansimizga tak 84 midi? 84 dan uji biz 93 ga chiqdik jigarlar. 6 bu yoqdan 3. Короче, $9 ishlayapmiz do'stlar. E'tibor beryapsizlarmi? $9 ishlayapmiz. 4 minutda ichida $9 pul ishladik uji. Bu вообще yaxshi-da do'stlar. Yo'qdan bor narsa-da, bu yo'qdan bor narsa. Shunchaki 5 har kuni 5 minut ketmasin, 10 minut vaqtingiz ketsin har kuni, lekin siz $5, $10 internetdan pul ishlasangiz, do'stlar, bu вообще ham zo'r deganda, bu kamida do'stlar, kamida degani. Hozir men balansim ko'p bo'lganda, men ko'proq tikib, sizlarga bemalol
20-30 dollar, 50 dollargacha ishlab ko'rsatsam bo'lardi. Prosta atak hozir men riskovat qilolmayman, chunki tavakkal qila olmayman, chunki balansimda kam. Men nimani boshlaganimda, o'sha daganni boshlaganimda nima deydi? Dogan deydimi? Shunaqa narsa bor. Короче, ustiga qo'shilib ketaveradi. Yutqizsangiz balansni ko'tarib ketaverish kerak. O'shanda qadar yetmay qolsa, men minusga kirib ketib qolishim mumkin-da. O'shani hisobga olib o'ynash kerak-da odam. O'shaning uchun hozir 9 dollar 9 dollarga yaqin pul ishladik-da do'stlar. 9 dollar ishladik o'sha pashti manshetda. 10 dollar ham deyik. Tak что hozir ko'ramiz endi do'stlar. 10 dollar ham degan taqdirimizda ham Bitcoin dollar mana 88 dollarga teng ekan. 88 ming dollarga teng ekan bitta Bitcoin narxi. Men bu yerga yozaman hozir 0.00 tak. Yo, biz o'zi 9 dollar ishladik-ku. 9 dollarda prямой dollarda hisoblab qo'ysak ham bo'ladi. Hozir dollar bilan rublni qo'yamiz. Короче, dollar rubl. Tak. Dollar rubl deymiz shunchaki. Mana dollar rubl. Biz 9 dollar ishlagan bo'lsak 725 rublga teng bo'ladi ekan. Dash 1000 rublga ham bormadi jigarlar. Uzr, lekin dash hech bo'lmaganda 1000 rubl ishlab ko'rsatishim kerak edi sizlarga, lekin 725 rubl ishlab ko'rsatdim do'stlar. Bu bo'lgan narsa, bo'ladigan narsaligi uchun prosta tak men hozir sizlarga katta riskovat qilib ko'rsatmadim, chunki men hozir sizlarga katta riskovat qilib ko'rsatsam, ko'pchilik menga o'xshab o'ynaydi-yu, keyin minusga kirib ketib qolishi mumkin-da do'stlar. Menga o'xshab o'ynaydi, ko'p pala pulni ishlaydi, keyin to'xtashni bilmaydi odam vaqtida. Chunki nafs yomon narsa-da do'stlar. To'xtashni bilmaydi-yu, keyin ishlagan pulni ham, depozit qilgan pulni ham yutqizib yuborishi mumkin-da do'stlar. O'shaning uchun men sizlarga katta pul ishlab ko'rsatmadim jigarlar. Shuning uchun shoshilmish kerak, ehtiyot bo'lasizlar jigarlar. Bu hammasi nima deydi? Shoshilishda oqibatidan kelib chiqadi do'stlar. Shoshilmasak biz normal pul ishlasak bo'ladi internetdan. Prosta ko'pchilik shu shoshilgani uchun faqat minusda yuradi do'stlar. Shunaqa gaplar do'stlar. Iloji boricha harakat qildim sizlarga foydali videorolik qilishga. Endi bu aytib o'tganimdek majburiy emas do'stlar. Kimga ma'qul bo'lsa bossin, kimga ma'qul bo'lmasa do'stlar, hamma o'zini ishini qilgani yaxshi do'stlar. Hammaga omad, sog' bo'lingizlar do'stlar.